Assalomu alaykum. Mana bugun katta xonadonga keldik. Abicim kızartma odası da var orada. Mehmonxona. Yo, bu oshxona, bu mehmonxona emas. Bu 6 yillik proyekt. Hozir balkonni ko'rsataman sizlarga. Это балкон, да? Это balkonda. Застекленный balkon. Kattaligini qarang. Bu yerda mehmonxonaga mana chiqiladi. Balkon, terrasani qaranglar. Qanaqa katta. Nerede kızartma odası orada? Aa, ikinci oshxona bor ekan. Burada kızartma odamız var. Hani yog'li narsalar qilganda mana shu yerda pishiriladi. Bu yoqqa hidi chiqmasligi uchun. Bakayardayım. Ko'rganinglardek bu katta balkon va bu ikkinchi balkon. Bazıları Mana bu koridor kattaligini ko'ryapsizlar. Bu mehmonxona. Mehmonxonadan mana boyagi balkonga chiqiladi. Katta eshigi bor. perdeler kapalı ya. Evet. Burası salon. Большой zал. Потолокlarni ko'ringlar. Bu birinchi sanuzel. Turetskiy. Buni almashtirsa bo'ladi. Tak, po koridorga ketdik. Bu ikkinchi sanuzel. Kattaligi. Bu bitta xona, детский. Kattaligini ko'rsanglar bo'ladi. Buyurun. Buradan mana yana bitta yotoqxona bu ham bolalarning yotoqxonasi. O'zini balkoni bilan, lekin mana balkonni orasi mana bunaqa stiklanni qilingan. Buni olib tashab, kengaytirib qilsa ham bo'ladi yoki shundoq qoldirsa ham bo'ladi. Çocuk odası. Bemalol 2-3 ta bo'lasa Onu söyleyeyim. aniq petek bilasanmi lekin? Отопление. Bu родительский. Родительский o'zini санузелы bor. Да. 3 санузла, да, в квартире? 3 санузел. А тут еще сколько будет? Что сколько будет? Ой, сколько будет? Orasında Это 3 плюс 1 с отдельной гостиной. oraya çektiniz. Yok. Bunu söylemem lazım. Burada mana kir mashina turibdi. Bu yerda как бы стиральный xona, spalnidan. Bu yerda yana bitta katta xona bor ekan. Shu spalni bilan baravar qo'shni bilan birga как sklad qilib foydalanishar ekan. Burada da büyük oda var. Oh, Orta kullanıyoruz. çok güzel. Ev büyük, çok büyük. Evet, evet, çok büyük. 2 kişi için çok büyük. Evet. Qadrli do'stlar, mana shunaqa chiroyli xonadon bugun. Katta oila uchun как раз zo'r to'g'ri keladi. Так, подъезд ko'rsatdik. Podyezdda bizda ikkita xonadon, ikkita lift. Evet. Hozir birinchidan shkolni ham ko'rsataman. Lift. Unisi грузовой lift ekanda. Podyezdamiz. Uni ham zo'r qilibdi-da. Kir yuvadigan xonasi bor. Uni yonida ham katta xona bor, deyapti, sklad bor. Zo'r qilgan. Территория, детская площадка, спортплощадка, бассейн. Компактный ekan o'z territoriyasi ham. Bu parkovka. Bitta blok. Shahar markazi Soli Agdenis rayoni.